Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar hamda kanalimiz obunachilari, sizlar bilan har doimgidek Jahongir. Do'stlar, bugun 31-oktyabr sanasi bilan Qarshi mashina bozoridan Cobalt narxlari bo'ladi. Cobalt so'ragan obunachilarimiz uchun maxsus video. Kanalda yangi mehmon bo'lib tomosha qilayotgan bo'lsangiz, kanalga obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Ekran pastida qizil podpisatsiya tugmachasi bor, shuni bir marta bosib qo'ysangiz, kanalga obuna bo'lasiz va biz qo'yib borayotgan videolarni o'tkazmasdan tomosha qilib borasiz. Ko'p gapirib o'tirmaymiz. Ekranga qulayroq joylashib olgan bo'lsangiz, biz videoni boshladik. Video oldidan bir dona like tugmachasini ayamasdan bosib qo'ying. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog' bo'ling, omon bo'ling. O'rtoqlar, Cobalt'lar qatoridan videolarimizni boshladik. Ko'rib turgan Cobalt avtomobilimiz 2018-yilda ishlab chiqarilgan. Mashina kraska birinchi bo'lmadi yo'q, aka? Kraska toza. Kondisioner, ABS tormoz. Mashinada gaz qo'yilmagan. Mashina avtomat korobka. 18. Probegi 49 ming bo'libdi. Mana egasi. Pulti bor aka, bagajni ochib yuborasizmi? O'ziga ega. Buni yili necha? 50 ming. Taglar zapaskalar tushmagan. Til mashin nomeri mi? Ey, sarı. Kraska qanday toza? Toza. Kraska toza. Qancha deyapsiz aka? 115 ming. 115 kami bor. Bozor so'radim aka. Qancha qildi? Ya, ovoz ishlayapti. Qancha so'ra? 105 million. 105 millionga berganingiz yo'q. 105 ni usti kelaversinmi? 106 ham ketadi. 108. Oxiri 108. Variant battery yo'q dedingiz-ku? Naqdiga faqat. Telefon raqamingiz? 91lik 640 16 16. Telefon qilib savdolashib olishlaringiz mumkin. Navbatdagi Cobalt avtomobilimiz 2020-yil ishlab chiqarilgan. Qaymoq rangda, maloshin svetda 2020. Kraskasi bormi aka birinchi? Petnoy ham yo'q hech qayerga. Kraskalar top toza. Ikkinchi pozitsiyasi. Ikkinchi pozitsiya kraska top toza. Metani bormi? 3-chi pakelani 90 talik metan bor ekan. Salon ichki qism. Probek 67 ming qo'shiqcha o'chirib qo'ysak. 67 ming yurgan. Kalit sizdami? Bagaj. Mana bu yerga sal nimasidir bormi mana? Vakuumga ishlangan joy bu. To'rtalasi ham yangi. Charm xoy, yangi balon bosilgan to'rtdi. Salom alaykum. Aka zo'rmisiz, mazay zo'rmi aka? Bir beshli motorda metan bor, 3-chi pakelani konditsioner ishlaydi konditsioner. Javob. ABS tormozi ham joyida. Motor ochilganmi? Motor ochiqsiz. Qancha so'rayapsiz aka? 110 million kami bor. Qancha qildi bozor aka? 103 millionga bermadingiz. 103 ta tepasi ketadi bo'lmasa. 104 ham ketadimi? 105 ham ketadi. Tekis 105 ta o'zichi. Ko'nglingiz bor-a? Xo'p, variant barterchi aka? Yo'q. Naqdiga faqat. Telefon raqamingiz? 90 nechli? 90lik. 90lik. 674. 90-90. Telefon qilib savdolashib olishlaringiz mumkin bemalol. Mana bu yerda nomeringiz yozilgan.
2014 yılı ishlab chiqarilgan stalon rangda, metallika rangda Cobalt avtomobil. Bir xil obunachilarimiz kommentariya yozib, yilini bir marta ayting deb. Bir marta aytaman, keyin o'rtalariga borib eslaringizdan chiqib qolmasin deyman-da. Kondisioner, abestorimiz bor, 4-chi paketlangan metan. Probek qancha bo'ldi aka? Assalomu alaykum. 81.5. Motorlar açılmagan ha? Motorlar açılmagan ha? Kraskasichi? Kraska bitta orqa eshikcha petna bor. Bu tarafi orqa eshikka petna bor. O'tgan vaqtni ko'rsatamiz. Qo'shiqni shunaqasiga bor o'chirsak. 4 ta eshik saklapari ham elektronika, oyoqdagi rezinlar tashlab qo'yilgan. Sigina salafan. Orqa eshikka petna bor ekan mana shunga. Reklama yo'q. Mana bu yerda ham chizilgan joy bor. Spoilerlar. Nechtalik metan? 80 talik kareski metan. Xo'p. Qulayroq bo'ladi. Sapaskalari ham bor. Narx qanchada? 90 million savdosi. 90 million kami bor. Bozor so'radim aga? 82 million, 83. Naqdiga bermadingiz-a? 82, 83 bozor so'ragan, berilmagan. Variant barter bor? Faqat naqdiga savdosi. Telefon raqamingiz aga? 94lik 334 4077. Telefon qilib savdolashib olishlaringiz mumkin bemalol. 2014 ga 2015 Cobalt avtomobil ko'rib turgan Cobalt avtomobilimiz 14 ga 15 oq rangda. Ikkinchi pozitsiyasi ha bu aka. Kondisioner bor, 1.5 litr motor, 4-chi paketlangan. Propan, adashmasam. Abestorimizda joyida. Qancha yurdi aka mana shu? 103 000. Açılmayan mı tabi? Yok, ben ara kurup. Kraske toza hamacı. Kraske top toza. Hop. 4 eşit sekle param elektronike. 103 000. Yaptık ama. Bunu yok. Hal sonra gelmiyor ne? Propan gaz balonlar. Narx qancha ekan deb? 92 kam. 92 million kam bor. Qanchaga bermadingiz aka? 86 ga berdim. 86 ga berilmagan. Telefon raqamingizni aytaverasizmi? 93 999 93 999 2444. Variant barter bormi? Farqi yo'q. Shunday ham aytaman. Variant barter. Bemalol telefon qilib so'rashlaringiz mumkin. Bo'lishi mumkin. Farqi yo'q dedi egasi. Variant barterlari bor. 2010 yılda ishlab chiqarilgan. İkinci pozitsiyada Spark avtomobil 2010. Metanlari bor. Kraska qayerda bor? Kraska petnosi bo'lgani yo'q. Udar yo'q, mayda chuda petno bor, ha? Tushunarli. Tak, motorlar Kareski motordan kondisioner metanlar qo'yilgan, rulak gidravlika. Yurgani qancha aka? Probegi qancha ekan?
Bu gelmiyor mu motor? Yok. Açılma gel. Bir kuruyla hoş gene. Çok toks kıldım bu. Lan mı yine? Biraz kaç açacak ya? Biraz kaç açacak? Hiç çorunda değil. Ne tane? Ha ne tane? Top kıskalı dedizin bozan. Allah'ım abi. Şimdi. Buyur, buyur. Moshina 60 million kami bor. Hozir egasini aytish bo'yicha kirishtirib beringlar. 60 milliondan o'tib berasiz. Bozor qancha so'radi aka? Bozor so'rayapti. Kelishamda. Bermaganingiz bir shuncha bermadingiz. 50 millionga yo'q. Shunga qarab telefon qilsang usti ketadi. Varant barter bor? Bor bor. Yarim puliga 1 yilgacha ketadi. Ha, xudo xolasa. Telefon raqamingiz? 97-lik 311 82-62 shaharda o'zida bu. Shaharda. Telefon qilib savdolashib olishlaringiz mumkin. Varianti bor bemalol va yarim puliga 1 yilgacha.